Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Barchangizga sog'lik va salomatlik tilagan holda O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligining navbatdagi brifingini boshlaymiz. Bu galgi brifingimiz kadastr sohasiga oid qonunchilik hujjatlarida o'zgarishlar va ularning ijrosi xususida bo'lib o'tadi. Demak, 2021-yil 14-iyulda O'zbekiston Respublikasining litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib taomillari to'g'risidagi 701-son qonuni qabul qilindi. Ushbu qonun 8 bob va 67 moddadan iborat bo'lib, qonun bilan Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligiga bir qator vakolatlar berildi. Qonunning 2-ilovasiga asosan geodeziya va kartografiya ishlarini amalga oshirilishi uchun ruxsat etish xususiyatiga ega hujjatlarni olish talab etiladigan faoliyat turlari. Geodeziya va kartografiya ishlarini amalga oshirish uchun geodeziya va kartografiya ishlarini ro'yxatga olish to'g'risidagi qarorni berish. Maxfiy kartografiya materiallarini ko'paytirish uchun ruxsatnoma berish. O'zbekiston Respublikasi hududida kartografiya materiallarini nashr qilish va tarqatish uchun ruxsatnoma berish. Maxfiy kartografiya va geodeziya materiallarini berish uchun ruxsatnoma berish. Qonunga ko'ra kadastr agentligi tomonidan ruxsat berish va xabardor qilish talablari hamda shartlariga rioya etilishi ustidan davlat nazorati amalga oshiriladi. Geodeziya va kartografiya faoliyati yo'nalishida ruxsat berish va xabardor qilish tartib taomillari sohasidagi huquqbuzarliklar uchun yuridik va jismoniy shaxslarga qonunga muvofiq jinoiy va ma'muriy javobgarlikka tortish choralari belgilab o'tilgan. Navbatdagisi. 2021-yil 23-iyulida O'zbekiston Respublikasining fazoviy ma'lumotlar to'g'risidagi 702-sonli qonuni qabul qilindi. Qonun 5 bob va 25 moddadan iborat bo'lib, bugungi kunda iqtisodiyotning barcha sohalarida raqamlashtirish va innovatsion axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanib, geografik axborot tizimlari va veb portallar shakllantirilmoqda hamda ular yordamida aholiga va tadbirkorlarga davlat xizmatlari va boshqa turdagi xizmatlar ko'rsatilmoqda. Jumladan, navigatsiya xaritalari, geoportallar, internet, veb servislarning ma'lumotlar bazasi fazoviy ma'lumotlardan tashkil topgan. Mazkur qonunda fazoviy ma'lumotlar sohasidagi qonunchilik va qonunning asosiy maqsadi, asosiy tushunchalari, fazoviy ma'lumotlarni yaratishning asosiy prinsiplari ko'rsatib o'tilgan. Fazoviy ma'lumotlar sohasidagi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari va sohasi amalga oshiruvchi vakolatli organlar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, Kadastr agentligi maxsus vakolatli davlat organi, Mudofa vazirligi, vazirlik va idoralar hamda mahalliy hokimliklarning vazifalari va vakolatlari mazkur qonunda belgilab berilgan. Qonunning 25-moddasida qonun rasman e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach, ya'ni 23-oktyabr sanasida kuchga kirishi belgilab o'tilgan. O'zbekiston Respublikasining 2021-yil 16-avgustdagi yer uchastkalarini ajratish va ulardan foydalanish, shuningdek, yerlarni hisobga olish va davlat kadastrini yuritish tizimini takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 708-sonli qonuni bilan Yer kodeksining 28 moddasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. 7 yangi modda kiritildi va 3 modda chiqarib tashlandi. Jinoyat kodeksiga yangi modda kiritilib, unda sug'oriladigan yer uchastkasiga yoki uning bir qismiga bo'lgan huquqni sotish yoxud qonunga xilof ravishda boshqacha tarzda o'zga shaxsga berib yuborish holatlariga nisbatan to'g'ridan-to'g'ri jinoiy javobgarlikka tortish belgilab berildi. Shuningdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 17 moddasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi va 1 yangi modda kiritildi. Yer kodeksiga 83.1 moddasi yangi kiritilgan bo'lib, unda yer uchastkalaridan maqsadli foydalanmaslik, yer uchastkalarini ajratish, ulardan foydalanish hamda ularni muhofaza qilish ustidan davlat nazoratini amalga oshirib borishda yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishni amalga oshirmaslikka,
O'zboshimchalik bilan uchastkalarini egallab olishga yoki ularning chegaralarini o'zgartirishga, yerlarning toifasidan qat'iy nazar barcha turdagi bino inshootlarini o'zboshimchalik bilan qurishga yo'l qo'ymaslik ustidan davlat nazoratini amalga oshirish, xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatini tekshirish hisoblanmasligi belgilangan. Davlat organlari, tashkilotlari va mansabdor shaxslardan so'ralgan axborotlarni maxsus vakolatli organga 5 ish kuni davomida taqdim etish lozimligi belgilab berilgan. Keyingi ma'lumotimiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 8-iyundagi PF 6243 son farmoni ijrosi yuzasidan Kadastr agentligi tomonidan bugungi kunda amalga oshirilayotgan ishlar xususida bo'lib o'tadi. Yer uchastkalarini o'zboshimchalik bilan egallab olish holatlarini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha agentlikning yer va kadastr nazoratchi inspektorlari tomonidan olib borilgan xatlov ishlari natijasida joriy yilning 1-sentyabr holatiga respublika bo'yicha jami 13551 ta holatda 2332.7 gektar yer maydon o'zboshimchalik bilan egallab olingani aniqlandi. Jumladan 7323 ta holatda uy-joy qurish, 3655 ta holatda noturar joy qurish, 1820 ta holatda tomorqa sifatida foydalanish, 59 ta holatda baliq hovuzlarini qurish, 121 ta holatda tuproq karyer qilish hamda 573 ta holatda boshqa maqsadlarda yerlar o'zboshimchalik bilan egallab olingani aniqlangan. Aniqlangan qonun buzilish holatlarini bartaraf etish va ularga nisbatan chora ko'rish maqsadida 12167 ta yer qonun buzilishini sodir etgan shaxslarga ogohlantirish xatlari yuborilgan. Shundan 2128 tasi bartaraf etilgan. Yer qonun buzilish holatlarini bartaraf etish yuzasidan tuman shahar hokimliklariga 7962 ta taqdimnomalar kiritilgan. Kiritilgan taqdimnomalarning umumiy yer maydoni 1349.2 gektar yer maydonini tashkil etadi. Huquqbuzarliklarga nisbatan qonuniy chora ko'rish uchun 4754 ta holat yuzasidan prokuratura organlariga ma'lumotlar taqdim etilib, hozirgi kunda bartaraf etish choralari ko'rib borilmoqda. Ushbu taqdimnomalarda kiritilgan yer maydonlarini hisoblaydigan bo'lsak, 1013.30 gektar maydonni tashkil etadi. Shuningdek, tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun yer uchastkalarini elektron onlayn auksion orqali realizatsiya qilish tartibiga asosan vakolatli idoralar bilan kelishish uchun 2021 yilning yanvar-avgust oylarida jami 41192 ta yer maydonini aytadigan bo'lsak, 1338 gektar yer uchastkalari yer elektron axborot tizimiga kadastrning mas'ul xodimlari tomonidan joylashtirildi. Vakolatli idoralar bilan kelishilgan 10888 ta yer uchastkalari auksion savdolariga chiqarilgan bo'lib, shundan 5665 ta auksion savdosida sotilgan. Ya'ni ularning umumiy yer maydoni 390 gektarni tashkil etadi. 1-sentyabr holatiga 17439 ta auksion savdosida, ya'ni yer maydonchalarimiz bugungi kunda realizatsiyada turibdi. Ularning umumiy yer maydoni 997 gektarni tashkil etadi. Umuman, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, karantin qoidalariga rioya qilishni aslo unutmang. Rahmat.